Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Inson bolasi, birodarlar, ijtimoiy mahluq. Ya'ni Alloh taolo shunday bo'lishligini xohladi. Bir inson hayotda yolg'iz o'zi yashashi mumkin emas. Albatta o'ziga o'xshagan odamlarga muhtoj bo'ladi. Bir inson bitta, ikkita, boringki bir beshta ishda mohir bo'lishligi mumkin. Beshta hunari bo'lishi mumkin. Lekin minglagan ehtimol hunarga muhtoj bo'ladi. Masalan, oddiy misol oladigan bo'lsak, ustimizdagi mana ko'ylakda tuymasi bor. Shu ustingizda kiygan ko'ylagingiz siz xohlagandek ustingizda turishi uchun tuymaga muhtoj. Shu tuymani paydo bo'lishiga, ko'ylagingizga chiqib ilashligi uchun qancha odam ishlagan. Materialni topish kerak. Ishlov berish kerak, rang berish kerak, shakl berish kerak va hokazo. Yoki bir burdan non yeyishni oling. Siz shu nonni paydo bo'lishi uchun ketadigan mehnatda boshidan oxirigacha o'zingiz qoyim bo'la olmaysiz. Kimdir ekadi, o'radi, olib borib sotadi. Kimdir oladi, uni un qiladi, u ham olib borib sotadi. Kimdir oladi, non qiladi, pishiradi, olib keladi, olib yeysiz. Bir burda non yeyishlik uchun shuncha mehnat kerak. Demak, hayotda boshqa ishlarda ham odam bolasi boshqalarning hunariga, ilmiga, tajribasiga, mehnatiga muhtoj bo'ladi. Shuning uchun odamlar o'zaro bir-biri bilan aralashib, jamiyatni bir barpo qilib yashashligi kerak bo'ladi. Bu Alloh taolaning xohishi. Mana endi o'ziga o'xshagan odamlarning orasida inson yashar ekan, ular bilan albatta muomalada aloqada bo'ladi. Shu aloqasida Alloh taoloning sinovi, imtihoniga duch keladi. Sinovga, imtihonga duch keladi. Va mana shu sinovdan o'tib Allohning huzurida manzilati baland bo'ladi yoki shu imtihon sinovdan o'tolmasdan manzilati past bo'ladi, qulaydi. Masalan, sizning zo'r insonligingiz tog'da yolg'iz yashayotganda bilinadimi? Yoki o'rmonda yashaysiz, o'zingiz yoki hech kim bilan aralashmaysiz. Xulqingizni qadam bilamiz, sabringizni qadam bilamiz, bag'ri keng ekanligingizni qadam bilamiz, kechirimli ekanligingizni qadam bilamiz. Demak, odamlar orasida yashaymiz, ular bilan, odamlar bilan, jamiyat bilan aloqada bo'lamiz, shunda biz Alloh taoloni sinovga duchor bo'lamiz. Kishining ibodati qachon ibodat bo'ladi? Odamlar orasida yashaydi, odamlarga foydasi tegadi, zarari tegmaydi, nasihatgo'y bo'ladi, rostgo'y bo'ladi, shunda u sinov imtihonidan o'tadi. Kishi odamlar orasida yashar ekan, jamiyatda yashar ekan, odamlarga foydasi tegar ekan, ularga ko'magi, yordami tegar ekan, mana shu qilgan ishi bilan banda Alloh taoloning roziligiga erishadi. Musulmon odam mana shu jamiyatda o'rtasida yashaydi. Haligi jamiyatda qaynayotgan joyda turadi. O'zini bir chekiga olib qochmaydi. Uzlatga, yolg'izlikka intilmaydi. Odamlar orasida yashaydi, jamiyatda to'laqonli a'zosi bo'ladi. Hoy, menga nima deydi? Olib qochaveradi, unaqa bo'lmaydi. Misol Yusuf alayhissalom Misr podshohi bilan muomala qildi. Endi u Misr podshohi u paytda mana Yusuf alayhissalom qamalib qolgan paytdagi podshoh musulmon bo'lmaganligi ko'proqda musulmon emas edi. Lekin shu musulmon bo'lmagan podshoh bilan ham Yusuf alayhissalom muomala qildi. Musulmon bo'lmagan Misr jamiyatiga xizmat qilishidan o'zini olib qochmadi. Qaytarib aytamiz, musulmon bo'lmagan podshoh, musulmon bo'lmagan xalqni ichida turib, Yusuf alayhissalom shularga foyda keltirishidan o'zini olib qochmadi. Astagfirullah. وقال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما كلمه قال انك اليوم لدينا مكين امين يوسف عليه السلام ana shu podshoh tush ko'rgan edi tushini ta'vil qilib berdi chiroyli qilib
Eşitib turib bu oddiy odam emas ekan degan o'yga bordi podshoh. 7ta arvoq sigir, 7ta semiz sigirni ko'rdi, 7ta qurigan boshoq, 7ta xon boshoqni ko'rdi. Shu tushini ta'bil qilib berganida qoyil qolib, bu oddiy odam emas ekan. Podshoh aytdi: "Uni huzurimga keltiringiz. O'zimning xos kishilarimdan qilib olay." Bas qachonki Yusuf u bilan so'zlashgach, "Sen bu kun bizning daryoximizda martabali, ishonchli kishidirsan" dedi. Yusuf alayhissalom nima deb javob berdi? "Qala ja'alni ala khaza'inil ard, inni hafizun alim." Yusuf dedi podshohga: "Meni shu yerning xazinalari ustiga qo'ygin. Chunki men ularni to'la-to'kis saqlaydigan va to'g'ri tasarruf qilishni biladigan kishiman." Yana qaytarib aytaman. Musulmon bo'lgan Yusuf alayhissalom musulmon bo'lmagan Misrni podshohi, musulmon bo'lmagan Misr ahlini xizmatini qilishlikdan olib qochmayapti o'zini. Demak, musulmon jamiyatni ichida yashaydi, ajralib olmaydi. Bundan xulosa qilib olamiz. Demak, musulmon odamga jamiyatga foyda keltirishi mumkin bo'lgan bir vazifa ish topshirilsa, o'zini olib qochmasligi kerak bo'ladi. Aksincha bunaqa ishga intilish kerak. Odamlarda eng yaxshisi qaysi deb so'raganida payg'ambarimiz javob berganlar: "Anfa'uhum linnas", odamlarga ko'proq foydasi tegadigani degan. Qaysi odam yaxshi? Odamlarga foydasi tegadigan odam. Hunari bilanmi, xizmati bilanmi, yugur-yetimi bilanmi? Shuning uchun bir qoida deb olsak bo'ladi. Alloh taoloni taniganligini qanday bilishimiz mumkin? Odamlarga foydang tegayotganidan. Allohni taniganingni qayerdan bilamiz? Jamiyatga manfaatli bo'lganingdan. Xudbin, egoist bo'lmaganligingdan. Mana shu ikkita sifat bilan boshqa savobli amallarni ham qadri baland bo'ladi. Agar mana shu ikkita sifat bo'lmaydigan bo'lsa, Allohni tanish va odamlarga foydali bo'lish, bu boshqa qilayotgan amallarimizning qadr qiymati bo'lmaydi. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Alloh taolay aytadi: "Zotan biz ular qilgan har bir yaxshi amalga kelib, uni sochilgan to'zon kabi qilib qo'ygandirmiz." Agar odam jamiyat uchun yashamasa, o'zini aka-ukalari uchun yashamasa, qarindoshlari uchun, odamlar uchun foyda keltirish uchun yashamasa, faqat o'zi uchun yashaydigan bo'lsa, bu odamni qadr qiymati bo'lmaydi, birodarlar. Musulmon odam odamlar orasida yashaydi, jamiyat uchun. Bu xususanchi hali damkomlarga, elvoshilarga tegishli gap. Ey damkom akalar, elvosh akalar, xafa bo'lmanglar. Sizlarga oylik berilmaydi. Bu biror rahmat ham demaydi. Qilasiz xizmatni, gap eshitasiz. Men avvalgi darslarimda ham aytgan ekanman, yana takrorlayapman. 200 so'mdan transformatorga pul yig'adi. Xuddi o'ziga so'rab kelgandek borsa, haligi odamlar xuddi o'ziga so'rayotgandek urushadi bu bilan. "Ey, seni xizmatingni qilyapti bu. Rahmat sizga, biz aralasha olmayapmiz. Men mana 200 so'mda rahmat yo'q." Ya'ni qisha orasanmi? Shuning uchun damkomlarda qilayotgan xizmatini akalar qadrlaylik. Chunki odamlarga foydasi tegyapti shu odamlarda. Zo'r odam bu. Modomiki gunoh ma'siyatda bo'lmasa. Inson boshqa o'ziga o'xshagan insonlar bilan qiladigan muomalasida imtihon qilinadi. Hozir aytib o'tganimizdek, boring bir to'rt xil hunarda ustasidirsiz. Ammo hayotda bundan boshqa hunarlarga muhtojsiz. Odamlar sizga muhtoj bo'ladi, siz ularning hunarlariga muhtoj bo'lasiz. Mana shu aloqalaringiz bilan, odamlar bilan qiladigan muomalangiz bilan imtihonga, sinovga duch kelasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Tirmiziyda keltirilgan hadisda aytadilar: "Al-muslimu allazi yukhalitu an-nasa va yasbiru ala adahum khayrun min allazi la yukhalituhum va la yasbiru ala adahum." Qaysi musulmon yaxshi? Odamlarga aralashib, ulardan yetadigan ozor aziyatlarga sabr qilib yashagan musulmon, odamlarga aralashmasdan ularning ozor aziyatlariga sabr qilmagan musulmondan yaxshi. Bahor yo'qol, shundan beri hech narsa aralashmay qo'ydi mahallaning ishiga.
Bir marta mana qildim, mana qadi ishni olib shu aralashmay qo'ydim, chiqmay qo'ydim mahallaning ishiga. Abboblarsan. Sen haqiqiy ma'noda o'zing uchun tushunarlikan, ajralib olib, odamlardan uzoq bo'lib olgan odamdan ko'ra shu odamlar ichida aralashib, ularda aziyatiga sabr qilishlik bu musulmon uchun yaxshiroq bo'lgan sifat ekan. Ajralmaymiz birodarlar biz. Va farzandlarimizga ham xuddi shu narsani o'rgatamiz.